Qon bosimimizni o'lchaydigan, qadamimizni va sarflayotgan energiyamizni hisoblab berayotgan aqlli soatlar, bizga GPS manzil bo'yicha yo'l ko'rsatayotgan aqlli xaritalar, ma'lumotlarni qayta ishlovchi turli qidiruv dasturlari bizni tobora yaqin hamrohimizga aylanib bormoqda. E'tiborlisi, O'zbekistonda mazkur yo'nalishlarni rivojlantirishga qaratilgan harakatlar jadallashmoqda. Faoliyati kengayib borayotgan IT parklar, million dasturchi kabi loyihalar soha istiqboliga umid uyg'otadi. AQSh, Germaniya, Yaponiya, Rossiya, Fransiya, Koreya, Kanada kabi 30 dan ortiq davlatlarda sun'iy intellektni rivojlantirish strategiyalari qabul qilingan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining sun'iy intellekt texnologiyalarini jadal joriy etish uchun shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham Raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasiga muvofiq hamda sun'iy intellekt texnologiyalarini jadal joriy etish va ularni mamlakatimizda keng qo'llash Raqamli ma'lumotlardan foydalanishni kengaytirish, ushbu sohada malakali kadrlar tayyorlash uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida qabul qilindi. Mazkur qaror bilan mamlakatimizda sun'iy intellekt texnologiyalarini rivojlantirish bo'yicha asosiy yo'nalishlar belgilab berildi. Hozirgi davrda turli xil axborot tizimlari, ma'lumotlar bazalari ishlab chiqilmoqda va amaliyotda kundalik hayotimizga joriy etilyapti. Va bu katta hajmdagi ma'lumotlarni o'z vaqtida samarali va ishonchli tarzda tahlil qilishga mazkur sun'iy intellekt texnologiyalari bizga yordamga keladi. Shuni inobatga olgan holda davlatimiz rahbari tomonidan sun'iy intellektni mamlakatimizda rivojlantirish borasida asosiy vazifalarni qamrab olgan shu qaror qabul qilindi. Sun'iy intellekt bu kompyuterlarda odam kabi o'ylash va harakat qilishga yo'naltirilgan texnologiya. Sun'iy intellekt ishlash uchun 3 narsa kerak. Birinchi o'rinda bu katta quvvatli kompyuterlar, ikkinchi o'rinda ma'lumotlar, katta ma'lumotlar va uchinchi o'rinda bu sun'iy intellekt algoritmlari. Sun'iy intellekt bu ixtiyoriy bir sohani avtomatizatsiya qilish, katta ma'lumotlarni tahlil qilish, to'g'ri hukmlar chiqarib katta yutuqlarga erishishga yordam beradi. Qaror bilan 2021-2022 yillarda sun'iy intellekt texnologiyalarini o'rganish va joriy etish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Dastur doirasida sun'iy intellektni rivojlantirish strategiyasini va normativ huquqiy bazani ishlab chiqish, davlat xizmatlari sifatini oshirishda sun'iy intellekt texnologiyalaridan keng foydalanish, bu sohada innovatsion ishlanmalarning mahalliy ekotizimini yaratish va xalqaro hamkorlikni rivojlantirish bilan bog'liq bir qator vazifalar belgilab berilgan. Sun'iy intellektni rivojlantirish strategiyasining asosiy maqsadi O'zbekiston Respublikasida sun'iy intellektni texnologiyasini asoslangan holda qanday axborot tizimlarini ishlab chiqishimiz kerak? Sun'iy intellekt rivojlantirish uchun bizga birinchi navbatda qanday ma'lumotlar kerak? Qanaqa ochiq turdagi axborotlardan foydalanamiz va ularni qanday shaklda qayta ishlashimiz kerak? Katta hajmdagi ma'lumotlarni tahlil qilish, o'rganish va sun'iy intellekt texnologiyasi asosida ulardan foydalanish yo'nalishlarini shu strategiyada biz qamrab olamiz. Qaror bilan 2021-2022 yillarda amalga oshirilayotgan sun'iy intellekt texnologiyalarini joriy etish bo'yicha pilot loyihalar ro'yxati ham tasdiqlandi. Ushbu loyihalar qishloq xo'jaligi, moliya, bank, soliq, energetika, sog'liqni saqlash kabi 9 ta ijtimoiy va iqtisodiy sohani qamrab oladi. Qaror doirasida qishloq xo'jaligi sohasida masofaviy zondlash qo'llab yerni unumdorligi, qishloq xo'jaligi o'simliklarini o'sish dinamikasi, yerni ustida bo'lgan har xil minerallarni, boshqa obyektlarni masofadan turib sun'iy intellekt texnologiyalarini qo'llab hal etish belgilangan. Tibbiyotda kasaldan olingan birlamchi ma'lumotlar asosida, bular sonli ma'lumotlar bo'lishi mumkin, tasvirlar bo'lishi mumkin. Kasallikka aniq diagnoz qo'yish uchun, ya'ni tashxis qo'yish uchun sun'iy intellekt texnologiyalaridan foydalaniladi. Ovozli biometriya identifikatsiya asosida mijozlarga xizmat ko'rsatish, ya'ni mijozlarimiz bankka kelmasdan turib, call center yoki mobil telefon orqali bank xizmatlarini olish imkoni yaratiladi. Bu faqatgina bank xizmatlari emas, balki elektron onlayn davlat xizmatlarini ham olish imkoni yaratadi. Shu bilan birga masofaviy identifikatsiyani amalga oshirish, ya'ni masofaviy xizmatlarni kengaytirish maqsadida biometriya, ya'ni yuz orqali identifikatsiya qilish, ya'ni Face ID texnologiyasini ham qo'llash nazarda tutilyapti. Qarorga muvofiq, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi dasturiy mahsulotlarni ishlab chiqish va joriy qilish uchun texnologik sharoitlarni yaratishga, innovatsion rivojlanish vazirligi sun'iy intellekt sohasida ilmiy texnik tadqiqotlar va innovatsion ishlanmalarni qo'llab-quvvatlashga mas'ul etib belgilandi. Sun'iy intellekt sohasini rivojlantirish uchun birinchidan moliyaviy mexanizmlarni ishlab chiqish,
Buning uchun innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi innovatsion rivojlanish va novatorlik g'oyalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasida maxsus hisob raqami ochilib, mablag'lar sun'iy intellekt loyihalarini moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Shuningdek, O'zbekistonda sun'iy intellekt bo'yicha startap loyihalarini moliyalashtirish mexanizmlarini ishlab chiqishga, ya'ni crowdfundingga qaratilgan chora-tadbir qabul qilinadi. Qarorga muvofiq raqamli texnologiyalar va sun'iy intellektni rivojlantirish ilmiy tadqiqot instituti tashkil etilmoqda. Institut raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini amalga oshirishga qaratilgan ilmiy tadqiqotlarni tashkil qilish hamda iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha va davlat boshqaruvi tizimida sun'iy intellekt texnologiyalarini joriy qilish, sun'iy intellekt texnologiyalari asosida boshqaruv hamda ishlab chiqarish jarayonlarini avtomatlashtirish bo'yicha innovatsion mahsulotlarni, ularning modellarini, algoritmlarini va dasturiy ta'minotini ishlab chiqish kabi vazifalarga mas'ul sanaladi. Institutning tashkil etilishi va unga qo'yilgan vazifalar sun'iy intellekt algoritmlarini rivojlantirish. Birinchi o'rinda albatta xalqaro tajribadan o'rgangan holda o'zimizni milliy iqtisodiyot sektorimizga qo'lla oladigan algoritmlar yaratish, ulardan dasturiy mahsulot yaratish va keyingi bosqichda bu dasturiy mahsulotlarni iqtisodiyot sektorimizning barcha sohalariga uni tatbiq qilishdan iborat. Qaror bilan davlat organlari, tijorat banklari va yirik sanoat korxonalari tarkibida sun'iy intellektni rivojlantirish bo'yicha qo'shma ittifoq tashkil etilmoqda. Mazkur ittifoq sun'iy intellekt texnologiyalarini iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha, davlat boshqaruv tizimida joriy qilish bo'yicha ustuvor loyihalarni tezkor va birgalikda amalga oshirish, ularni ishlab chiqish uchun sarf xarajatlarini optimallashtirish, ushbu sohada eng afzal amaliyotlarni davlat organlari hamda tashkilotlar o'rtasida tarqatishga xizmat qiladi. Qarorga binoan 2021 yil 1-sentyabrga qadar aholi va zaruriy foydalanuvchilarning sun'iy intellekt asosidagi dasturiy ta'minot hamda boshqa ma'lumotlar to'plamlaridan foydalanish uchun raqamli ma'lumotlar platformasi yaratiladi. Vazirlik, idoralar, respublika doirasidagi katta tashkilotlarda demak tizimlar asosida bunday ma'lumotlar massivi shakllantiriladi hamda foydalanishga imkoniyat yaratib beriladi. Bunday ma'lumotlar shu paytgacha bir joyda to'planmagan edi. Endi data centerlar tashkil qilinib, bunday ma'lumotlar to'planishi yo'lga qo'yiladi. Aytib o'tilganidek, prezident qarorida sohaga kerakli mutaxassislarni tayyorlashga ham alohida e'tibor qaratilgan. Xususan 2021-2022 o'quv yilidan boshlab O'zbekiston Milliy universiteti, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti, Toshkent davlat texnika universiteti, Samarqand davlat universitetida sun'iy intellekt yo'nalishi bo'yicha grant asosida kadrlarni tayyorlash boshlanadi. Ushbu ta'lim muassasalarining har biriga xorijdan sun'iy intellekt bo'yicha yuqori malakaga ega bo'lgan mutaxassislar jalb etiladi. Bundan tashqari 15 ta universitetda sun'iy intellekt texnologiyalarini iqtisodiyot tarmoqlarida, ijtimoiy sohada va davlat boshqaruvi tizimida qo'llash bo'yicha maxsus o'quv kurslari tashkil etiladi. Axborot texnologiyalari va sun'iy intellekt mutaxassisligi joriy etiladi va ushbu yo'nalishga har yili qo'shimcha 5 ta kvota aynan bazaviy doktorantura va stajyor tadqiqotchilik uchun ajratiladi. Xalqaro hamkorlikni aytish mumkin. Har yili O'zbekistonda Innovik innovatsion g'oyalar haftaligi o'tkaziladi va bu yilgi Innovik dasturi sun'iy intellektga qaratilib, sun'iy intellekt texnologik rivojlanishning asosi mavzusida xalqaro konferensiya uyushtiriladi. Fan va texnologiyaning har qanday yutug'i insoniyat taraqqiyotiga xizmat qilish kerak. Mamlakatimizda sun'iy intellektni rivojlantirishga qaratilgan dasturlar zamirida ham aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini oshirish, fuqarolarning vaqti va mablag'ini tejash, shuningdek, sohani jahon talablari darajasida rivojlantirishdek ezgu maqsad mujassam. Davlatimiz rahbarining mazkur qarori bu borada dastur amal bo'ldi.